Yana bir birodarimiz otasiga mashina sovg'a qildi. Shunga ham bir haqiga duo qilib qo'ying deb iltimos qilganlar. Otasiga agar mashina sovg'a qilgan bo'lsa, o'zi domlani duo qiladigan bo'lib qopti-ku bu. Birodarlar, bir qiziq voqea bo'ladi. Bir ahli ilim akamiz bilan katta bir mashinalarga o'tiramiz, men yo'llarda ketaman-u. Betonkada bir kobalt, oq kobalt de bantiklar qilib qizil bantiklar o'rab qo'ygan kobaltga orqasiga oldiga otajonimga deb yozib qo'ygan. Birdan haligi bolani quvib qolsa yonimizdagi ustoz. Hey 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 ta'sir, hey ta'sir, hey ta'sir, ya shoshmang deydi. Qo'rqib ketaman buni vajohatidan. Hey ta'sir sekinroq yuring. Haligi bolalarni ushladi endi burilishda borib. Katta mashinada o'tiribmiz. Ja qimmat mashin. Haligi bolalarga borib, "Ha, bolalar yaxshimisiz? Bu bolalar qo'rqib ketyapti. Ha, aka tinchlikmi? Hech narsa qilmadik sizga. Hech narsa qilmadilaring. Qalay, mana mashina zo'rmi?" dedi. Mashinasini ko'rsatdi. "Ha, aka bu zo'r mashina. Barakalla. O'zing uchun bilib qo'ylaring bolalar. Hozir senlarni oldingda tiz cho'kishga tayyorman. Sani mashinangdan zo'r mashina yo'q, chunki sen otangga sovg'aga olib ketyapsan. Mana otam o'lib ketgan. Men endi tanka haydasam ham, samolyot haydasam ham menga farqi yo'q. Sen olib ketayotgan mashinangga hech narsa yetmaydi. Rahmat etgani orqangdan quvib keldim" deydi. "Otangga rahmat sani degani orqangdan quvib keldim" deydi. Otasiga, onasiga bir narsa sovg'a qilaman deb yurgan bola, Xudoga yaqin bola bo'ladi u.